Mana bu AQShning 26-chi prezidenti Theodore Rooseveltning haykali. 1901-yildan 1909-yilgacha mamlakat rahbari sifatida xizmat qilgan Roosevelt ota, ikki yonida esa amerikalik hindu va qora tanli piyoda gavdalangan. Ba'zilarning fikricha, bu oq tanlilarni ulug'lash, koloniya tizimini ma'qullashdan o'zga narsa emas. Ular Christopher Columbning haykali qatorida bu ham olib tashlanishini istaydi. Christopher Columbus being Kolumb otdagi Roosevelt'ga o'xshab baland qo'yilgan. Roosevelt qanday otdan tushishi kerak bo'lsa, Kolumb ham yerga tushishi lozim. And we just like he needs to come down off his high horse, we need to take Columbus off of his pedestal. Because he doesn't represent Chunki u bu yerlarning egasi bo'lgan hindularni aks ettirmaydi, deydi namoyishchilardan biri. Think a lot of people defend them. Biz bu zaminni birinchi kashf qilganda tutamiz o'zimizni. Aslida bu yerda 1000 yil avval ham odamlar yashagan. Biz kashf qilmaganmiz, tortib olganmiz, deydi olim Bryson Warren. Kelib chiqishi italiyalik bo'lgan New York gubernatori Andrew Cuomo esa haykal o'z o'rnida qolishini istaydi. I understand the feelings about Christopher Columbus. Boshqalarning tuyg'ularini tushunaman. Kolumbning ba'zi xatti-harakatlarini oqlab bo'lmaydi. Shunday bo'lsa-da u New York taraqqiyoti uchun hissa qo'shgan italiyaliklarni eslatadi. Shu sabab ham haykalning o'rnida qolishini istayman, deydi u. So on that, for that reason I support it. Mahalliy aholi esa bu borada turlicha fikrda. Any of them, I don't care. Hammasini olib tashlash kerak. Bizga qarshimi? Bu yerdan ketsin. O'rniga Martin Luther King, Obamani qo'ysak bo'ladi. Hammasini boshqatdan boshlaylik. Sababi Amerika qanday vujudga kelishining o'zi noto'g'ri bo'lgan, deydi yana bir mahalliy aholi vakili. I think this is an absolutely terrible decision. Ahmoqona qaror. Sovetlar o'lkasida tug'ilganman. Haykallar tarix qayta yozilgan mamlakatdan kelgan kishi sifatida bu qarorga umuman qarshiman, deydi yana bir New Yorklik. Bugun ko'pchilik oq tanlilarni ulug'laydigan yodgorliklar o'rnida ayollar va turli irq vakillarini aks ettiruvchi haykallar bo'lishini istamoqda. Oydin Sadullayeva, Amerika ovozi uchun.